Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun Arkbuloq savdo majmuasida bir qator motokultivatorlarimizni obzorini qilish uchun kelyapmiz. Mana sizlarni ushbu Arkbuloq savdo majmuasiga taklif qilamiz. Xudo xolasa barcha harakatlarimiz sizlar uchun. Mana assalomu alaykum. Mana aziz obunachilar, bizlar Arkbuloq savdo majmuasidagi do'kondagi motokultivator mahsulotlarimiz 7 ot kuchidan boshlab katta motobloklarimiz ham bor mana. Aka, bularni bir qator tanishtirib bersangiz. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashrifingizmi? Ha, rahmat. Bu 7 ot kuchli Weber kultivatorimiz. Yaponiya texnologiyasida ishlangan narsa, Xitoyda zuborka bo'ladi. Bizga Xitoy orqali yetib keladi. O'zbekistonimizga. Korobkalari juda baquvvat. Yaponiya firma. Ha, o'z ko'rinishidan ham ko'rinib turibdi. Juda 5 yilgacha javob ishlashiga ham korobka jihatidan ham motor jihatidan juda baquvvat, 7-10 kishilik kultivatorimiz bu. Benzinli. Buning uchun shu 7 ot kuchli benzinli kultivatorimiz. A buchi? Bunimiz 15 ot kuchli salyajli 5 ot kuchli salyajli Weber kultivatorimiz. Bu ham shuning shunga singari shundan sal baquvvatroq, lekin 5 ot kuchli yozilgan salyarkarlik. Lekin bularda benzinliklardan ancha baquvvat chiqqan. Buchi kultivatorimiz, bu ham yaxshi kultivatorlardan biri. 7-4 kişiler içinde. Koşup görünen olsa adamlarca koşunca filtreler var. Moy maskeli filtre, hava filtreler var. Klasik kültüratörümüz. bu kültüratörümüzün starterlik, EBS starter stüdyoları var. Hoplinin stüdyoları. Everest kültüratörlerimiz. Üç olarak da gidiyor. Maskeli bacakları var. Bu ham juda sifatli kultivatorlarimiz. Bularga qancha moy ketadi endi? Endi bu 7 ot kuchli hamma kultivatorimizni maslenni ketadigani korobkaga 600 gram korobkaga moy ketadi. Korobkaga 600 gram moy solinadi. Motorga kelganda motoriga 600 gram solsa, korobkasiga 1 litr 700 gram solish kerak. Bu esa texa kultivatorimiz. Farali, balonlari, narsalari kechishdan chiqqan yangi variantlarda. Bu ham 7-10 kuchli kultivatorimiz. Powerage 9-10 kuchli kultivatorimiz. 9-10 kuchli. Bunisi ham 8.5 motor 7, korobka 9 korobka qo'yilgan. Rolf kultivatorimiz Germaniya texnologiya asosida ishlangan narsa. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 4 qator frezeri bor. 1.8 korobkaga moy ketadi. Buyog'iga esa 600 gram moy solinadi. Vema kultivatorimiz bu 9-10 kishilik Vema kultivatorimiz. Starterlik 5 starter variantlari bor o'zimizda. Bemalol mijozlarga xizmat ko'rsatish uchun juda sifatli. Aerobus kultivatorimiz 13-10 kishilik benzinli. Bu kultivatorimiz ham juda baquvvat. 13-10 kishilik xalqimizdan eskidan kelayotgan xizmatini qidiribdi. Salyarchi kultivatorimiz bu 17-10 kishilik. 17-10 kishilik salyarchi kultivatorimiz bu 192 poshunga ega bo'ladi. Dizelli, yoqish dizeli emasligi, dizel. Korobkaga 1.8 moy ketadi. Motorga solsangiz 1 litr 300 grammgacha ham ketadi. Ichiga moyni qarab solaverasiz. Moy solinmagan bo'lsa 1 litr 300, 1 litr 400 gram ham ketadi. Moy solingan bo'lsa 200 gram moy qolgan bo'lsa 1 litr 200 grammgacha solinadi. Eng kami 1 litr 200 gram motorga solinadi. Damas akkumulyator ham qo'yilgan ekan bunga. Damas akkumulyatori qo'yilgan. 36 amperlik Damas akkumulyatori qo'yilgan. Bizda sifati toza. Ishlatib tekshirib beriladi.
şu öz vakti de seri sızatmamızdan bu ara özümüz geldi. Bu 15-16 kişili klasik motokultivatörümüz. Benzinli bu? Benzinli. Bu kultivatörümüzün şu maslinli numaralar var. Boy solunu edigen numar datçikleri, hamını filtre, hava filtreleri, iyi, özge, benzinli. Bu salyaşlı klasikimizin boyakını 16 kişiliyse. Bu bunusu Kentavr firmamızda 15-16 kişilik Kentavr, 190 Porsche'li Kentavr firmamızda. Porsche'li bunlar kültüratörümüz. Salerken diyorlar ki akseriyat ki bir kılda moy solcu bölüyor adı. Apketke devam ediyor. Yakışı moy solmasaya işletse, apketke denk ki yakışı moy sol işletse bölüyor adı. 5 saat apketke kılınır adı? 5 saat yakışı apketke kılınırsa bu adı. Bu yolda Zubur mu? Bu yolda Zubur traktörlerimiz, 95-96 motorlularımız, 11-00'larımız kegen, 92 Porsche'larımız kegen, 11-15 motor, 11-25 motorlu katta katta kultivatörlerimizin tör balonu. Bunga to'lovlar qanday bo'ladi? Bo'lib to'lashmi ya kredit asosidami yoki naqd? Hozirgi to'lovlarimizda naqd to'lash bilan mahalla tomonidan berilayotgan xalqimizga imtiyozli kredit asosida berilyapti. 14% kredit hokim yordamchilar tomonidan. Shu bemalol Smart Market orqali to'lov amalga oshirilsa bo'ladi. Bemalol xizmatlar bo'yicha shu tayiga nomlarimizni yozib qo'yganmiz. Shu nomlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, bemalol shu murojaat qilib so'rab do'konga kelishingiz mumkin. Bu bunimiz bu Makka lobiya, don, hammasi don mahsulotlarini barini ekadigan apparatimiz. Qaysi don mahsulotini ekmoqchi bo'lsangiz, shuni anjomli nasadkalarni qo'yib ishlatavorasiz. Nimaga unda 2ta, bunda 1ta aka? Bu kishimiz faqat don ekadi. Bunisi esa ham dorilaydi, ham don ekadi. Dori ham solib eksa bo'ladi. Birdaniga. Ha, bir vaqt tuzda 2-10 qo'yib qo'ysangiz ekonomik kredit bo'ladi. Bu drabilka. Bunimiz drabilka. Bu drabilkalarimizda 6 pichoqligi. Buni 4 pichoqligi ham bor. Pullari sal yengilroq. Xalqimizning nimasiga moslashgan. Sharoitiga. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Juda sifatli ham juda mana o'zimizga misol boshqa mahsulotlardan farqlari juda katta. Bularchi universal. Universalni drabilkalarimiz juda baqvat, ishlarini olib ko'rishingiz mumkin. Ishlarini olib ko'rsangiz, chunki bularda farqlariga borib, juda 6 qatorlik chiqi bor. Juda baqvat. Ishlatsangiz ham juda bir nima desam, uzoq vaqt ishlaydigan mahsul. Faqat to'klaringizda yaxshi to'k bo'lsa, bemalol ancha vaqt xalqimiz xizmatda bo'ladi. Bu jatka? Bunimiz jatka, mana shu katta traktorlarimiz hammasiga tushadi. Bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Bularda jatkalarga qo'shimcha rotorlarimiz bor. Bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Kelgan klientlarga YouTube kanali orqali yoki Telegram orqali kelgan klientlarga qanday bonuslar bor? YouTube orqali kelgan klientlarimizga bonuslarimiz juda ko'p. Ko'rib turganingizda ocharlarimiz bor, pullarimiz bor. Mana mana bu ocharlar. Xolos pullardan o'tib beramiz. Mayli bular zarur bo'lmasa. Pullardan o'tib berasiz. Pullardan o'tib beramiz. Chunki har birta klientimiz o'zimiz uchun juda bir yaxshi zarur insonlar bo'ladi. Chunki u internet orqali bizdan uzoq yo'ldan kelyapti. Inson bizni qidirib topib kelyapti. Biz orqali bizni izlab kelyapti. Boshqa joyga izlama. Shuning uchun u klientlarda o'zimiz uchun biz juda bir qadrli bo'lib nima qilamiz? Bemalol telefonlashib kelyorsalar, juda chiroyli narxda qilib beramiz bozordan ko'ra. Bo'ldi, rahmat sizga aka. Aziz obunachilar, nomerlarimizni tagiga yozib qo'yamiz, videoning tagiga. Shu nomerlarga murojaat qilib kelaverasizlar. Toshkent shahar Arkbuloq savdo majmuasi. Videoga like bosishni unutmang. Podpiska qoldirish ham esingizdan chiqmasin.